Voy, bu kunni ko'rguncha o'lib qo'ya qolganim yaxshi emasmidi? Voy dod, voy dod! Yo'q. Apris! Voy dod, voy dod! Hov. Xotinboz! Nima bo'ldi? Voy dod! Tinchlikmi o'zi? Voy dod! Ha? Hajar! Tinchlikmi so'rayapman sendan, nega dod solasan? Ya, Ha, ko'chada orttirgan bolangizga rahmingiz kelyaptimi, ha? Tovug'imga yegan xotin, har gapni gapiraverasanmi? Bola bo'lmasa qayerdan kelib qoldi? Sizdan so'rayapman, qayerdan kelib qoldi bola? Osmondan tushdi xotin. Ha? Osmondan tushdi. Bilaman qayerdan tushganini. Ha, мальчик. Иди сюда. Baqirma, bolani qo'rqitib yuborasan. Ha, bo'pti. Мальчик, иди сюда. Qo'rqma. Kelaver. Мальчик, где твоя мама? А? Маруся где? Novosibirda? Barnaulda? Barnauldami? Dada, bu ayol ne baqiryapti? Tovug'im ya. Ana! Dada deyapti. Eshitdingizmi? Mana endi mendan ko'rasiz. Bola hech qachon yolg'on gapirmaydi. Mana endi sharmandangiz chiqaraman. Voy xotinboz! Qishloqqa Nima boring. deding?